Jigarlarim, men sizlarni Fuji degan sushi kafemizga hammanglarni chaqiraman. Jigarlar, bu yerda hamma yoq bor. Jigarlar, eng главный si gamburger ham bor, pitsa ham bor va undan tashqari mollarni qaranglar, mana siyaki nigiri degani bor ekan. Unagi nigiri degani bor ekan, jigarlar. Yana nima deb qo'ydi manga? Qani mana siyaki spice degani ham bor ekan, jigarlar. Umuman tushunib bo'lmaydigan ovqatlar bor ekan. Yangilikni zo'ri mana shu yerda, hozir adres aytaman sizlar uchun. Доставка qilaverasiz, jigarlar. 0888 bilan 09 90 99. Qaytaraman, 0888 bilan 09 90 99. Fijusiga kelaverasizlar, jigarlar. Jigarlar, срочный adreslarni yaxshi eshitib olinglar. Men turgan joy Черемушки, Qirg'iziston, O'sh shahri, akalar, mana Fujin deb turibdi, akalar. Qarindoshlarni, aka ukalarni, opa singillarni bemalol olib kelaverasizlar. Отдельно o'tiramiz desanglar, kabinkalari ham bor. Birinchi, ikkinchi этаж ishlayapti. Ovqatlarga вообще gap yo'q. Men o'zim tushunmayapman atlarini, akalar. Bu bittali Junsanni atiga qo'yib yuborganmi yo Minsunni atiga qo'yib yuborganmi, o'zim ham bilmayapman. Любой mana haligi yaponchami, xitoychami baliqlarni yeb, sushilarni yeb maza qilib yuboringlar, jigarlar.